Тобто бу процеси гальте електрин өтшириш өтш керек. Бу хисоб китобни билиш шарт бўлган нарса билан. Автоматты подбор автоматга жон етиб келган хисоб китоб қанақа тарзда хисоб китоб бўлас. Автоматга етиб келган асосан уйди приборлардан хисоб бўлади. Пистан техника бўлади. Давай техника Şəhər adına hər bir nəfəsini soqdurub. Sonra qoyduq. Sonra qoyduq. Yəni köpçülük hesab kitabını nimadan qoyardı? Qatdanın bütün avtomatik neçə dəfə nominal qoyuşumuz kerak. Qism seçeniyasını qança dəfə tanlasınız kerak. Doğrum bu bir idarəni kilib çıxış tərtib ol. Sonra qoyduq. Qoyduq. İstehlalçı Uydoyim bizga misol uchun uyda biror zakaz oladiganmiz, albatta ichida nima ishonchim bormi? 90% odam uni biladi. Lekin qanaqa shogirdlar bo'lsa ham, bu narsani tartib oldini yetkazib qo'yishimiz kerak. Yana ham shu ustoz to'xtamib ketganimizni qo'yardi, demaymiz deb. Albatta iste'molchidan kelib chiqib turib, iste'molchini qancha quvvat to'kiyapti, o'sha to'p quvvatiga asoslanib turib, nima qilamiz? Avtomat tanlamaymiz. Ya'ni kadrli sechenya 101 degani tanlaymiz, to'g'rimi? Buni orasida yana misol uchun chetgacha kelgan holatlar bor. Savol bo'lib qoldi. Razetkaga ikkitasini sig'imayapti. Demakki 93 bilan 94 bir martaga. To'rtta mikro. U ham chiqgan, yoqish kerak. Aga ana bu chiqmadi, mana bu chiqmadi. Lekin o'sha narsani nima qilamiz? Albatta biz gruppalar jarayonida olamiz. Nagruskani suvga tushmaslik uchun. Va oxiri 3-chi etapimiz avtomat qo'yamiz. Sahna to'rtta.